Bolaga kitob bering. Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola oqqush, oq kaptar, dunyolardan bexabar. Yovuzlik topmay xabar, bolaga kitob bering. Qing'ir yo'lga kirmasdan, peshonaga urmasdan, kimdir xanjar bermasdan, bolaga kitob bering. Ko'zi ochiq ko'rmasdan, shayton yo'ldan urmasdan, otadan yuz burmasdan, bolaga kitob bering. Lisonu tayirlarim, yurakka sayirlarim, avliyozod nurlarim, bolaga kitob bering.